Yer shari tekismi? Ola, shu ham savol bo'ldimi, deyishga shoshilmang. Siz o'zingiz nega dumaloq deb o'ylayapsiz? Bizga maktabda shunaqa o'rgatishgan. Shunaqa dumaloq, doira shaklida ekanligini aytishgan. Ko'zingiz bilan ko'rdingizmi? Nima ishonmaysizmi? Ana qancha olingan fotosuratlar bor, isbotiga keladigan bo'lsak. Xo'p, u rasmlarni kim suratga olgan? O'tgan yoz samoviy ta'tilga chiqqan do'stingizmi yoki? O'sha siz ko'rgan va siz aytayotgan suratlarning hammasi yagona bir tashkilotdan tarqaladi, to'g'rimi? Bugungi kungacha faqat mana shu xaritani ko'rdingiz. Aslida esa avstraliyaliklar ishlatadigan karta mana bunaqa ko'rinishga egadir. Yaponlarniki esa mana bunaqa. Endi o'tirib boshqatdan yana bir bor o'ylab ko'ringchi. Dunyo dumaloqmi yoki tekismi? Agar dunyo tekis shaklidagi ko'rinishga ega degan fikr yoki u fikrga berilgan javoblarni ko'rish niyatida bu videoni ochgan bo'lsangiz, noto'g'ri joydasiz. Bu mavzudagi oddiy bir qidiruv sizga minglab mana shunaqa fikrni ilgari surgan videolarni topib beradi. Dunyoning aslida dumaloq emas, tek shaklda ekanligiga yuzlab isbotlar keltirishgan. Qo'shtirni ochdi albatta. U fikrning iddiosiga ko'ra, dunyo teks. Ustida qopqog'i bor, quyosh va oy biz bilgandan ancha kichkina hajmda va ular bizga juda yaqinda joylashgan. Bundan bir necha ming yillar oldin odamlar dunyoni teks deb o'ylashardi. U paytdagi odamlar ahmoq bo'lganliklari yoki ahmoqona narsalarga ishonganliklari uchun emas albatta bu. Atroflariga qarab, kuzatib, tekst shaklini ko'rib shunday xulosaga kelishgan. Hatto ilk yozuvni kashf qilgan dunyoning eng rivojlangan madaniyati bo'lgan shumerlar ham shunaqa fikrda bo'lishgan. Shunday bo'lsa ham yillar davomida dunyo tekst fikriga ko'p odamlar shubha bilan qaradi. Ba'zi fikrlar ularni qoniqtirmadi. Arastu ana shu qoniqtirmagan fikrlarni, e'tiroz va shubhalarni bir joyga to'plab, xulosa qildi. Birinchi navbatda shimolga sayr qilganlar ba'zi yulduzlarning u yerlarda ko'rinmay qolishini kuzatdilar. Ikkinchi navbatda esa oy tutilgan vaqtda yer soyasining shakli har doim doira ichidagi yoy kabi ko'rinishga ega edi. Uchinchi navbatda dengizda yo'lga chiqqan kemalar har doim ufq chizig'ida ko'rinmay qolishardi. Butun bu shubhalarga sabab bo'layotgan fikrlarni har biriga o'ziga mos ravishda javoblar berishgan. Xuddi hozirgi kunda ham berishayotganidek. Lekin bir tarafdan dumaloq ko'rinishga ega dunyo fikri ham o'rtaga tashlab bo'lingan edi. U paytlarda hozirgidek internet, Wikipedia, Google singari narsalar yo'q. Yangi bilimlarga erishish juda mushkul davrlar. Bilim katta-katta kutubxonalardagina saqlanadi. U kutubxonalar ham o'sha davrlarning eng katta-katta shaharlaridagina mavjud. Ularning eng kattasi esa Misrning Iskandariya shahrida joylashgan edi. Miloddan avvalgi 3-asrda yashab ijod qilgan ensiklopedik olim Eratosfen o'sha kutubxonada ishlab yurgan davrida kutubxonada qiziq bir ma'lumotga duch keladi. U o'qigan ma'lumot Misrning janubida joylashgan Aswan shahrida yashovchi bir shaxs tarafidan yozilgan edi. Uning ismi keltirilmagan, o'shaning uchun unga ham Aswan deb ism berib tursak bo'ladi. O'sha Aswanning yozishicha, yilning eng uzun kunida, ya'ni 21-iyunda tush mahali quyosh eng tepaga kelganda ibodatxona ustunlarining soyasi yo'q bo'lib qolardi va ustunga yaqin joyda joylashgan har doim soyada qoladigan quduqdagi suvda quyoshning aksini ko'radi. Aswanning xuddi mana shu maktubi hozirgi kunimizda biz bilgan dunyo modelining boshlang'ich nuqtasi edi. Har holda yetib kelgan ma'lumotlar shunday deydi. Undan oldin aytilgan, lekin yetib kelmaganlari bo'lishi mumkin. Chunki u xatni o'qigan Eratosfen Iskandariyada ham shundaymikan deb tajriba o'tkazadi. Qarasa soya yo'q bo'lmayapti. Taxminan 7 darajalik soya bor. O'sha payt uni kallasiga yer yuzasi tekis emas degan fikr keladi va Aswanning yozganlari to'g'rimi yo'qmi tekshirish va o'lchab kelish uchun Aswanga odam jo'natadi. Va ikkala shahar o'rtasidagi masofani ham o'lchatadi. Bu masofani 5000 stadion deb hisoblab kelishadi. U paytda masofalarni shunaqa stadionlar shaklida o'lchashar ekan. Soyaning burchagi 7 daraja edi eslasangiz, ya'ni 360 darajaning 50 dan biriga yaqin. 50 ko'paytiramiz 5000 stadion 250 ming. Mayda chuydasi bilan dunyoning 252 ming
stadion kattaligida ekanligini hisoblab chiqadi. Antik Misrda bir stadion 157.7 metr ekanligini inobatga olib, dunyoning yuzasini qaytadan hisoblab ko'radigan bo'lsak, 39.690 kilometr natija chiqadi. Bugungi kundagi eng so'nggi hisob-kitoblardan atigi 1.6% gina xatolikka ega. Ya'ni adashganmi desangiz, javob ha. Lekin dunyo tekis deydiganlarga nisbatan olsak, faqatgina 1.6% gina xato qilgan xolos. Keyinroq Ptolemey u fikrini rivojlantirib, dunyo dumaloq va koinotning markazi deydi. U ham Iskandariyalik. Undan keyin Nasriddin Tusi, u asli Xorasonlik. Planetalarning harakatlarini kuzatib, Ptolemeyning ham xato qilganini aytadi. Tusining fikrlarini rivojlantirib, Polshalik Kopernik koinotning markazi yer emas, quyosh deydi. Ya'ni bir gap bilan aytganda, o'zidan oldingilarning hammasini adashganliklarini ilgari suradi. Undan keyin esa Newton. Newtonda tugadi deysizmi hamma narsa? Yo'q, albatta. Tugamaydi ham. Har bir keyin keluvchi o'zidan oldingilarning xato va yutuqlarini o'rganib, o'rtaga yangisini tashlaydi. Ya'ni bilim, fan shu shaklda rivojlanadi. Har xil davlatlarda yashovchi har xil millatlar biron bir ilmiy fikrni ustida ishlash davomida xusumatlarsiz topgan narsalarini o'rtada bir-birlari bilan ochiq bo'lishishadi. Katta kashfiyotlar ana shu shaklda tuzatilib, yana ham kamroq xatolar qilinib, oxirida natijaga yetib boradi. Endi videoning asl savoliga keladigan bo'lsak, hozirgi kunda ham aql qushi joyida ko'ringan juda ko'p odam mantiqlidek ko'ringan dunyo tekis degan fikrga qo'shilishadi. Shu mavzuda o'nlab video ko'rsangiz, siz ham oxiri bora-bora ishona boshlaysiz ularning da'vosiga. Ishonmasangiz sinab ko'ring, lekin tavsiya qilmayman. Vaqt isrofi. Undan ko'ra foydali videolar ko'rgan ma'qul. Chunki o'rtada biron bir ilmiy tasdiq yo'q. Ko'pi bilan konspiratsiya nazariyasi mavjud. Chunki bu nazariyani to'g'ri deb olishimiz uchun dunyoning tekis ekanligi fikrining davomiy ravishda olib borilgan kuzatuv va o'tkazilgan tajribalarga suyanib turib qilingan xulosa natijasi kerak bo'ladi. Buni nega bir konspiratsiya nazariyasi xatoligiga kiritamiz? Chunki buni tagida ko'hna bir yondashuv tarzi mavjud. Bizga yolg'on aytishmoqda. Dunyoning fazodan turib olingan suratlari Photoshopda qilingan. Chunki fazoga umuman chiqishmagan. NASA minglab xodimlari va milliardlab ajratilgan moliyani ishlatib, bizni fazoga chiqqanliklariga ishontirishga harakat qilishmoqda. Faqatgina NASA mi? Yo'q. Dunyoda 50 dan ortiq davlatda joylashgan butun fazo tashkilotlari bu fitna nazariyasining ichida. Bizni yaxshilab ishontira olishlari uchun 1-2 marta emas, 155 marta oyga, 40 marta Marsga, undan boshqa yana yuzlab quyosh sistemasi ichidagi boshqa manzillarga safarlar uyushtirildi go'yo. Ya'ni go'yoki 6 ta boshqa davlatdan deb ko'rsatishadi. Fazoga yuborilgan kemalar har doim bir xil tashkilotniki bo'lsa, bilib qolishadi deb o'ylab, ataylab 112 ta boshqa kompaniyalarda ishlab chiqarishadi. Hamma mavzularda tortishuvga boradigan Amerika va Rossiya ataylab shu nazariyaga kelganda, bizni ishontira olishlari uchun birgalikda 10 ta fazoviy stansiya barpo qildilar. Buni ko'rgan boshqa davlatlar ham bo'sh turishgani yo'q, 1100 ta sun'iy yo'ldoshni orbitaga joylashtirishdi. Bularning hammasi yolg'on, laqillatishmoqda, ko'rish olmaydi bizni. Mumtoz huquq manbalarida sui bono degan ta'bir bor. Ma'nosi kimning foydasiga? Nega yolg'on aytishsin axir? Ularga nima foyda bundan? Men sizga aytaymi javobini? Siz hammasi o'sha asvonning aybi. Uni yozgan xati dastidan Eratosfen shubhalamaganda shuncha fitna tug'ilmasdi. Kunimizgacha yashagan va o'sha fikrga qo'shilgan olimlar bu fitnaga qo'shilib qolmasdi ular ham. Lekin biz u olimlardek anoylardan emasmiz, shunday emasmi? Biz tanlanganlardanmiz. Ular bizni aldasha olmaydi. Dunyo dumaloq emas. Boshimiz ham dumaloq emas. Biz uni tekis va to'g'ri ishlatamiz. Butun bu yolg'on yashiqlar va yolg'onchilar ichida meni eng ko'p xafsalamni pir qilgan kim bilasizmi? Xo'ja Nasriddin. O'sha o'zimizni Xo'ja Nasriddin bor o'sha. Bilsam, bu ham fitnaning ishtirokchisi ekan aslida. Dunyoni u ham dumaloq deb ketibdi. Qattan bildim aytaymi? Bir odam kelib, Xo'ja Nasriddin, siz juda aqlli odamsiz, dunyoning eng o'rtasi qayerda joylashgan, ayting qani deb so'rabdi. U esa o'zi turgan joyini ko'rsatib, mana shu joy yerning o'rtasi debdi. So'ragan kishi ham o'zimizdan ekan. Ya'ni tanlanganlardan, uncha yolg'onlarga ishonib ketaveradiganlardan emas, darrov fosh qilib tashlaydiganlardan ekan. Nasriddinning javobiga, qo'ysangiz, chop qochmang desa, Xo'ja Nasriddin unga shunday javob beribdi. Ishonmasang, o'lchab ko'r.